Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan fiziologiya fanining asosan kardiovaskulyar fiziologiyaning asosiy mavzularidan biri bo'lgan kardiomiotsit hamda pacemaker harakat potensiali mavzusida gaplashamiz. Demak, kardiomiotsit hamda pacemaker hujayralar bu demak yurakda bo'ladigan hujayralar bo'lib, asosan kardiomiotsitlar yurakni ishini ta'minlaydi, ya'ni qisqaruvchanlikni. Pacemaker hujayralar esa yurakni avtomatizmiga javob beradi, ya'ni kardiomiotsitlarga demak puls yetkazib berishni, ya'ni elektr impulslarni yetkazib berishni mana shu pacemaker hujayralari ta'minlaydi. Demak, ularda ham harakat potensiali bo'lar ekan, buni nerv va mushakdagi harakat potensialidan farqli jihatlari borligi uchun alohida mavzu tarzida gaplashamiz. Demak, dastlab sizlar bilan kardiomiotsitlardagi harakat potensialini ko'rib chiqamiz. Demak, bularda ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Mushak va nervdagidan ko'ra ancha farq qiladi. Biz tanishgan harakat potensialida tinchlik potensiali, keyin depolarizatsiya, repolarizatsiya, gipopolarizatsiya hamda yana tinchlik potensiali bo'lar edi. Buni ko'rinishi biroz boshqacharoq nimaganligini va farqlarini ko'rib chiqamiz. Demak, bizda faza 0 bor. O'z umumiy 5 ta faza bor. 0-faza, 1-faza, 2-chi, 3-chi, 4-fazalar. Jami 5-ta faza bor. 0-faza rapid upstroke and depolarization, ya'ni upstroke degani birdaniga yuqoriga ko'tarilib ketish degani. Depolarizatsiya nimaligini ham bilamiz. Bu hujayrani aktivlanishi, ya'ni membrananing polarligini yo'qolishi. Va bunday holatda bizda voltaj darvozali natriy kanallari ochiladi. Demak, kardiomiotsitdagi tinchlik membrana potensialini ko'rishimiz mumkin. Minus 85 millivolt. Nervda esa biz aytgandik minus 70 yoki minus 75 millivolt oralig'ida bo'ladi deb. Buni demak manfiylik yuqoriroq bo'lar ekan. Demak, faza 0 ni ko'rishimiz mumkin. Qaysi ion kanallar dominantlik qilyapti? Natriy kanallari. Va bunda yashil rangda ifodalangan mana hujayraning ichiga natriyni ko'plab oqib kirishi ko'rsatilyapti. Demak, bu miotsit hujayrasi. Demak, miotsit hujayrasi intraseller va ekstraseller bo'shliqlari ko'rsatilgan. Eslatib o'taman, ushbu tanishayotgan harakat potensialimiz barcha kardiomiotsitlarda bo'ladi. Faqat nimalardan tashqari, sina atrial va atrioventrikulyar tugundagi hujayralardan tashqari, ya'ni ular yurakni o'tkazuvchi tizimini tashkil qiluvchi hujayralar bo'lib, kardiomiotsitlardan farqlanadi va ular pacemaker deb nomlanadi. Uni keyin ko'rib chiqamiz. Endi buni ko'rishimiz mumkin. Natriyni ko'plab kirishi natijasida ichkaridagi polarlik yo'qolib, ya'ni musbatlashib, depolarizatsiya holati yuzaga kelyapti va birdan yuqoriga ko'tarilyapti chiziq. Undan keyin bizda keladi faza 1. Demak, bunda initial repolarization, ya'ni boshlang'ich repolarizatsiya. Bunda nima bo'ladi? Inactivation of voltage gated sodium channels, ya'ni boya ochilgan natriy kanallari endi inaktivatsiya bo'ladi, ya'ni yopiladi, bloklanadi. Bundan tashqari voltage gated potassium channels begin to open, ya'ni voltaj darvozali kali kanallari ochilishni boshlaydi. Demak, ko'rishimiz mumkin. Ikkinchisi mana sariq rangda ifodalangan faza 1. Biroz repolarizatsiya bo'lyapti, chunki kaliylar demak chiqishni boshladi bizda. Va natriy kanallari yopilyapti. Shuning uchun sekin-asta repolarizatsiya boshlanyapti bizda. Ko'rishimiz mumkin, bunda kaliy kanallari dominantlik qilyapti. Endi ikkinchi faza, yurakdagi kardiomiotsitlardagi o'ziga xos faza bu. Ikkinchi faza mana bu plato. Mnemonika berilgan plato deb eslab qo'ysalaring, ikkinchi faza deb eslab qolish oson bo'ladi. Bunda kalsiyning influksi, ya'ni ichkariga kirishi voltaj darvozali kalsiy kanallari orqali. Ya'ni rasmda ham ko'rishimiz mumkin. Kalsiy kanallari voltaj darvozali kalsiy kanallari orqali kardiomiotsitlarga kiradi va buni natijasida bizda chiqib ketayotgan kaliyni bu o'rnini bosadi. Ya'ni musbat chiqib ketayotgan kaliylar uni o'rniga musbat ion bo'lgan kalsiy kirgani natijasida bizda yana qaytadan demak musbatlik balans tiklanyapti. Ya'ni bu yerda ham aytayapti mana balanses, ya'ni balansirovka qiladi kaliyni effluxini, ya'ni kalsiy chiqib ketayotganini kalsiyni kirishi balans qilib qo'yadi, ya'ni
hiç qanaqa o'zgarishsiz qoldiradi deyapti. Endi harakat potensial chizig'ini ham ko'rishimiz mumkin. Mana repolarizatsiya bo'layotgan paytida darrov yana ko'tarilib o'sha tekis holatga kelib qoldi. O'sha faza 2 da. Bu demak kalsiy kanallari ham, kaliy kanallari ham ishlayapti bu yerda. Kaliyni tashqariga chiqaryapti, kalsiyni ichkariga olib kiryapti. Endi savol tug'iladi. İçkeriye kalsiyonun kırışı ne demek gerek bitti de. Onun uzun rolü var. O şey kalsiyonun içkeriye kırışı. İçkeride sarkoplazmatik retikulumdan kalsiy çıkışını triggerliydi. Ve myocyte contraction yani miyositinin kıskarışını tamamlaydı. Demek ki bunu korup çıkarmız. Bizde kardiyometrilerde içi de sarkoplazmatik retikulum. Yani sarkoplazmatik tor deyiladi. Bu bunun içinde o'zida demek kalsiy iyonları tutar. Ve onu sitoplazmaga çıkarıp kalsiy iyonlar çıkkanda bu yerde o'sha aktin miyozin kompleksleri bo'ladi. O'shanga ta'sir qilib kalsiy qisqarishni ta'minlaydi. Ve bu kalsiy çıkışı uchun sarkoplazmatik retikulumda shunaqa turdagi reseptorlar var. Rianodin reseptorlari var. O'sha rianodin reseptorlariga bizda ichkariga kiritgan kalsiy ta'sir ko'rsatadi. Natijasida bu aktivlanib, kalsiy tashqariga chiqadi. Va buni nomi kalsiy ta'siridagi kalsiy ajralishi yoki inglizchasiga calcium induced calcium release deb ataladi. Ya'ni kalsiy ta'siridagi kalsiy ajralishi deb ataladi. Endi bizda 3-chi faza bor. Buni demak nomi rapid repolarization ya'ni juda tez bo'ladigan repolarizatsiya ya'ni hujayra yana qayta polar holatiga ya'ni membrana tinchlik potensiali holatiga qaytyapti. Bunda nima bo'ladi? Massive potassium efflux due to opening of voltage gated slow delayed rectifier potassium channels and closure of voltage gated calcium channels. Ya'ni umuman ma'nosi nima? Kaliy kanallarini juda ko'p miqdorda o'sha ochilishi voltaj darvozali kalsiy kanallarini hamda kaliy kanallar ochilishi va kalsiy kanallar yopilishi. Demak, ko'rishimiz mumkin. Kalsiy bitta bloklanadi, kirishi to'xtaydi, lekin kaliyning kirishi yana ham ortib ketadi. Shuning uchun ham birdaniga polarizatsiya, repolarizatsiya paydo bo'ladi, ya'ni polarlik tushadi. Demak, bu holatda ichkaridan ko'p kaliy, ya'ni musbat ionlar tashqariga chiqib ketayotganligi uchun ichkari manfiylashib boraveradi. Manfiylashib boravergani uchun mana -85 holatiga yana qaytib tushib qolyapti. Endi 4-chi faza bizda resting potential, ya'ni tinchlik potensial. High potassium permeability through potassium channels. Ya'ni bitta -85 ga tushgandan keyin yana sekin-asta o'sha kaliy kanallarining roli natijasida bo'lyapti bu ham. Hech qanaqa natriy, kalsiy yoki boshqa hech qanaqa ion ichkariga kirmaydi. Bunda tinchlik potensial bo'ladi, ya'ni ichkari -85 millivolt holatida qoladi. Demak, bu kardiometritdagi harakat potensiali edi. Endi biz ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa kardiometrit hamda muskuldagi harakat potensialini farqlarini ko'rib chiqamiz. Yoki buni nervdagi desak ham bo'ladi. Biz harakat potensial mavzusini nerv misolida ko'rgandik. Endi farqlar qanaqa? Demak, cardiac muscle action potential has a plateau. Ya'ni biz aytdik, plateau davri kardiometritda o'ziga xos bo'lgan fazasi hisoblanadi. Bu nima sababdan bo'layotgandi? Kalsiyning ichkariga kirishi hamda kaliyning tashqariga chiqishi natijasida bo'layotgandi. Demak, mana shu ikkinchi faza, plateau davri. Buni nima deb eslab qo'ygandik? Plateau deb. Ya'ni ikkinchi faza. Bunda mana o'sha ko'rinish pastga tushmayapti deb, o'zi normada, ya'ni norma emas, muskul va nervda pastga tushib ketardi. U pastga tushmay kalsiy kiritgancha yana bir ko'tarib olib, keyin pastga tushadi. Bu birinchi farqi. Ikkinchi farqi bizda cardiac muscle contraction requires calcium influx from extracellular fluid to induce calcium release from sarcoplasmic reticulum. Ya'ni calcium induced calcium release. Bunda aytyapti, sarkoplazmatik retikulum. Demak, bitta boshqa ko'ndalang tarqalgan mushak desak, unda ham sarkoplazmatik retikulum bor. Bu
kardiometsut hücərəsi deyəm o. İkələsi nəyəm içədə? Kalsi turad. Bu nəyəm kalsi turad. Bunda kalsi çıxışı üçün kalsi kanallarını aynən təşqəridən, yəni təşqəridən kirədən kalsi aktivləşi şart deyəməz. Lekin kardiometsutda aynən ekstrasellular suyuqlükdən kirədən kalsi o şəriyanədən reseptorlarını stimullab, kiyin kalsini çıxarad. Yəni kalsi çıxışı üçün az yəni kalsi kirək bunə. Bu, kalsi təsirədəki kalsi acıralışı deyilədi və bu, fəqət kardiometsutki xos. Müşəkdə buna xalatı yox. Üçüncü, demək, farqı. Cardiac myocytes are electrically coupled to each other by gap junctions. Yəni, kardiometsutlar deyibdə, üçün gap junctionlar var, onda, yəni, birikmələr var. Şu arxali bir-birədən tezdə elektroimpulslarını almaşı olədi deyibdə, yəni, Kondilin tarğıl müşək, qüydəki talalardan təşkil topgan. Yəni, xər biri alaxıda bir-birgə qoşulməgi. Yürəkdiki isə, qüydəki ki, orası da bir-birgə qoşulub getgən cəhələr bulan müşək talasını. Yəni, torsuman bu, orası da bir-birgə olan bağlanı. Və, məsələn, stimul mənəv cəhədi buladigən bu isə, bu boylab tarqaladı müşək talası bulub, bunge motoradı. Kim bu boylab tarqalıb, bunge qaytib ötüşü mümkün. Ki, bunga o'tishim ko'shlaqib bir-bir bilan tez elektr impulslarni ulasha oladi kardiometsutlar. Va bu ham bir farqi hisoblanadi mushak tolalarida. Demak, quyidagi farqlarni eslab qolamiz. Endi pacemaker hujayralaridagi harakat potensialini ko'rib chiqamiz. Pacemaker hujayralari o'zi nima? Bizdagi pace so'zi bu o'sha ritm yoki dərəcə digən mənunu əngilətlədi. Maker bu, ingilisində maker deyə yazılədi. Make yaratmaq, yəni yaratıcı. Bu ritm yaratıcı, yəni o şey, impuls yaratıcı kəbi mənunlarda gələdi. Yəni, bu xüceyirlər yürəkinin avtomatizm xüsusiyyətini, demək, təminlər ikən. Əslədi bu təmin, bu pacemaker hərəkət potensialı fəqət yəni sinir arterial və antriventrikulyar tüqünlərdəki hüceyrələrdə boladı. Xoqen kardiometsutlərdə aytgandik, yuxarıda kardiometsut hərəkət potensialı boladı de. İndi biz quyuda asosiy farqlarını ko'rib chiqamiz. Demək, bunda 3-də faza bolarkən, faza 0, faza 3 və faza 4. Onda 1 və 2-ci fazalar bu məsəkən. Əndə bunu qorub çıxarımız. Faza 0. Abstrok, yəni yuxarıqı qotarlış. Demək, qorşumuz bu ki, mənə faza 0. Yuxarıqı qotarlış. Qoq çizəqdə verilgən. Yəni, əslətib otamı, bunu tinçlik potensialı minus 40-da duradı. Şəni qəyə minus 70-75 və ki, minus 85 qalətəmiz. Minus 40-da bu tinçlik potensialı xoqlanı. Tinçlik potensialımız bu threshold, yəni bu səqa deyilədi. Tinçlik potensialı minus 60 dərəcədə, minus 55 dərəcədə duradı. Adaşıb etdim. Yəni, bunu tinçlik potensialı mənfiyyiliyi nisbətən kəmroq. Kardiometsutdənəm, nerv, yox ki, müşəkdəyi potensiallardanəm kəmroq tinçlik potensialı. Yəni, bunda nəmə bolədi? Faza nə oldu? Opening of voltage-gated calcium channels, yəni kalsi kanalları açıladı. LTP-dəki kalsi kanalları açıladı və fast voltage-gated sodium channels are permanently inactivated. Yəni, bittə natri kanalları umma işləməkdir. Çünki natri kanalları bittəki mənfiyyili kəm bugən üçün, yəni, because of the less negative resting potential of these cells. Bu xüceyrələrdəki tinçlik potensialının mənfiyyili kəm bugənliyi səbəbli, natri kanalları bütünlük üçün yapılgən bələdi, ulu açılməkdir, fəqət ki, kalsi kanalları iştirak edir. Şübhə abstrok yüzəki gələbdi. Results in a slow conduction velocity that is used by the atrioventricular node to prolong transmission from the atria to ventricles. Yəni, bunun nəticəsində ötkəz üçənlik biraz sekinləşən. Yəni, yürəkdə bölməçə və qarınçələri var. Bölməçədən qarınçəgi ötkəz üçənlik biraz sekinləşən. Aynə məşə, natri kanalları yoxləgi və fəqət ki, kalsi kanalları iştirakı da bar etkənlik üçün. Və ətiyyəbdə mənə phrases first and second are absent. Yəni, birinci və ikinci fazalar yox. Və üçüncü fazımızda repolarizasiya.
inactivation of calcium channels and activation of potassium channels. Qaysi kanallar yopiladi va kaliy kanallar ochilib, hujayraning ichidan kaliy tashqariga chiqib ketishni boshlaydi, natijada repolarizatsiya yuzaga kelyapti. Ya'ni kaliyning efluks, ya'ni tashqariga chiqishi yuzaga kelyapti. 4-chi faza bizda slow spontaneous diastolic depolarization, ya'ni sekin o'z-o'zidan boruvchi diastolik depolarizatsiya. Bu nima degani? Yurak diastoli paytida, ya'ni qorinchalar diastolasi paytida sekin asta pacemaker hujayralarida depolarizatsiya yuzaga keladi, ya'ni sekin o'zini aktivlaydi va yurakni qayta sistola bo'lishiga bu diastola paytida tayyorlanib turadi va sistolani boshida o'zi kuchli depolarizatsiya bo'lgandan keyin uni kardiomiyatsiyalarga o'tkazib beradi. Keyin kardiomiyatsiyalar qisqarib, yurakni sistolasi yuzaga keladi. Bu funny current, ya'ni quvnoq kanallar natijasida amalga oshadi. Bu yerdagi ma'lumotlarni qisqacha tushuntirib ketaman, umumiy mohiyatini. Mana o'sha 4-chi faza bunda sekin-asta ko'tarilyapti. Ya'ni birdaniga ko'tarilmayapti, sekin-asta ko'tarilyapti. Bunda natriy bilan kaliy sekin hujayra ichiga kirishni boshlaydi va -60 dan -40 gacha juda sekin chiqadi hujayra. Keyin birdaniga kalsiy kanallar ochilib, birdaniga yuqoriga ko'tarilib ketadi. Va bu aynan sinatrial tugun yurakni heart rate deyiladi. Demak, aynan yurakni, demak, qisqaruvchanlik sonini mana shu belgilaydi, mana shu diastolik depolarizatsiya holati belgilaydi. Asetilxolin va adenozinlar diastolik depolarizatsiyani kamaytiradi va yurak urishlar sonini ham kamaytiradi. Katexolaminlar yurak urish darajasini, ya'ni diastolik depolarizatsiyani va yurak urish darajasini tezlashtiradi. Simpatik stimulyatsiya, ya'ni simpatik nerv sistemasi bu ham o'sha fanni kanallarini ochilishini, tezroq ochilishini va natijada heart rate, ya'ni yurak urishini tezlashtirib beradi. Bu esa biz tanishgan pacemaker harakat potensiali edi. Sizlar bilan yuqorida kardiomiyatsit, uni mushak harakat potensialidan farqlarini ko'rib chiqdik. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz.